muqaddas ramazon oyi kirib kelgan ekan isroil va hamas o'rtasida qaqshatqich janglar davom etmoqda birlashgan millatlar tashkiloti g'aza bo'lgasida yarim milliondan ortiq aholi ochlikka yuz tutishi ehtimoli haqida ogohlantirgan Amerika jam'u raisi baydenning aytishicha ramazon oyida azob uqubatlarga yuz tutib yashayotgan falastinliklar aksar musulmonlarning duosida bo'ladilar janob bayden shuningdek ramazonda motamdagilarning ko'ngli taskin topishi uchun ibodat qilishini aytgan birlashgan millatlar tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres ham muqaddas oyda g'azaliklar uning fikri xayolida bo'lishini bildirgan diplomatik harakatlarga kelsak falastinliklarga ko'proq yordam yetkazish imkonini beruvchi otash kesim borasidagi muzokaralar to'xtab qolgan bbc xabarnigori yolanda Nell ikkala really tomon ham otash kesim harakatlarining samarasiz bo'lganligida bir birlarini ayblashmoqda Parisda ko'rib chiqilayotgan taklifga binoan garovdagilarning va falastin mahbuslarining ozod qilinishi evaziga 40 kunlik otash kesim e'lon qilinib g'azaga yordam miqyosi ko'payishi kerak edi hozirda hamas muzokaralarga qaytishga rozi ekanligini bildirmoqda lekin o'z bayonotlarida ko'rinishicha urushga mutlaq chek qo'yuvchi rejaga ishora qilayotgandek isroil bu borada gaplashishga hali tayyor emas va faqatgina muvaqqat otash kesim haqida muzokara olib borishga tayyor ayni vaqtda amerika kemasi g'azaga yordam yetkazishni ko'paytirish maqsadida maxsus ko'prik yaratish uchun yo'lga chiqqan 200 yuz tonn yordam ortilgan kema esa bugun qibrisdan yo'lga chiqishi kutilmoqda yordam ikki kunda yetib kelishi aytilgan